ro'yxati shundan iboratki, qaysi davlatda ayollarga e'tibor qaratilsa, o'sha davlatning kelajagi porloq bo'ladi. Bu haqida o'ylaganimizda esa yurtimizda ayollarga qaratilayotgan e'tibordan beixtiyor xursand bo'lamiz. Muhtaram yurtboshimiz tashabbuslari bilan bir necha yillar avval ichki ishlar sohasida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimi joriy etildi va bu o'z samarasini berdi. Yurtimizda xotin-qizlarga nisbatan tazyiqlar kamaydi. Biz hozir Bayot tumani ichki ishlar bo'limi, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor Sarvinoz Tursunboyeva bilan suhbatlashamiz. Sarvinoz, yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Bugungi kunda Bayot tumanida qancha ayollar istiqomat qiladi? Bugungi kunda Bayot tumanimizda jami fuqarolari 124.900 nafarni tashkil etib, ulardan 64.400 nafarini xotin-qizlarimiz tashkil etadi. Xotin-qizlarga bugun zo'ravonliklar, tazyiqlar uchramayaptimi? Albatta, guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Shu munosabat bilan biz ham har kunlik ma'lumotlarni, kelib tushgan arizalarni, bildirgilarni ko'rib chiqqan holda tazyiq va zo'ravonlikka uchrayotgan xotin-qizlarimizga qo'ldan kelgancha yordam berish maqsadida ularni himoya qilish uchun himoya orderlarini berib rasmiylashtirib o'tamiz. Qancha ayollarga himoya orderlari berdingiz? 2020 yil mobaynida 90 nafar xotin-qizlarimizga himoya orderlari berib himoyalagan bo'lsak, bugungi kunda 2021 yilning 6 oy mobaynida 181 nafar xotin-qizlarimizni himoya orderlaridan himoyaladik. Mana kun boshlandi, ishingizni nimadan boshlaysiz? Albatta, kun boshlanganda ichki ishlar bo'limiga kirganimdanoq navbatchilik qismiga uchrashib, shakl 2, shakl 1 kitoblari bo'ladi. Shakl 2 kitobiga asosan ariza va murojaatlar kelib tushganligi uchun undan shakl 2 kitobini olgan holda olib, o'zim uchun ma'lumotlarni to'plab, jabrlangan xotin-qizlarimiz, tazyiq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarimiz haqida ma'lumotlarni olib, mahallalariga borishga harakat qilib, agar imkonim bo'lmagan taqdirda profilaktika inspektorlari bilan suhbatlashib, ularga himoya orderlari rasmiylashtirish to'g'risida ko'rsatmalar berib o'tamiz. Demak, bugun ham mahallalarda mana shunday ayollar bilan uchrashib, ularning muammolarini tinglasak bo'ladi. Albatta. Biring unda suhbatimizni ana shunday davom ettiramiz. Xo'p, ketdik. Sarvinozxon, baribir ham inson tug'ilib o'sgan joyini, yashayotgan joyini, ishlab faoliyat olib borayotgan joyini vatan deb biladi va o'sha vatanini jon dildan yaxshi ko'radida. Kezi kelsa, mana shu vatanni ming rivojlangan shaharlarga ham alishgisi kelmaydida. Sizning tumaningiz boshqa tumanlardan nimasi bilan ajralib turadi? Tumanim asosan hudud jihatidan boshqa tumanlardan ajralib turadigan bo'lsa, yana bir e'tiborga molik tarafi bizning tuman hokimiyati hokimi birinchi hokim ayollardan bo'lib, ularga kelgan har bir ayollar bilan o'zlarini vaqtini ayamasdan bor mehrini, chunki o'zi ham ayol, shuning uchun ayollarning bor muammolarini biladilar. Yana shuni aytib o'ta olishim mumkinki, tumanimizdagi har bir mahalla fuqarolar yig'ini raisi, o'rinbosarlari samimiy insonlar. Ular bilan ishlaganingiz sari ishlagingiz keladi. Qanday muammo bo'lishidan qat'iy nazar, har doim kulib, ularni bartaraf qilishga sidqidildan yondashishadi. Nuroniyimiz bor, ular 95 yoshni qoraladilar. Ushbu onaxondan tez-tez xabar olinib turadi. Sektor tomonidan, Bayot tuman hokimligi tomonidan moddiy yordam bormi? Qanday yordam kelishidan qat'iy nazar, avvalo shu oilaga yo'naltirishga harakat qilamiz. Chunki ikkinchi guruh nogironi bo'lib turib, yosh katta ulug' onasi bo'la turib, o'zlarini biroz boquvchisi yo'qligi uchun ham biroz eplashlari qiyin deb o'ylaymiz. Shuning uchun muntazam ravishda yordam keladigan bo'lsa, avvalo shu oilaga yo'naltiramiz. Sarvinozxon, ish faoliyatingiz davomida qanday jarayonlar siz uchun qiyinchilik tug'diradi yoki qanday jarayonlar siz uchun oson, umuman hal qilish osondek tuyuladi? Eng o'sha meni xizmat faoliyatimdagi eng qiyinchilik tarafi deb aytolaman, voyaga yetmagan qizlar bilan ishlash.
Çünkü voyaga yetmagan kızlar bilan ham ishlayman. Ular bilan ishlash jarayoni qanday? Nima uchun qiyin degan savol keladi. Çünkü voyaga yetmagan farzandlar nima deydi? Yoshlar hali o'tish davrida bo'ladi. Ular kerak bo'lsa ota-onasini ham gapini olmaydi. Kerak bo'lsa qariyalarimizni, nuroniy otaxon onaxonlarimizni nasihatlarini tinglamaydi. Ana o'shanday vaziyatda men juda ham qiynalaman. Chunki men har doim bir o'zim ishlamaganman. Aytib o'tdim sizga, nuroniy otaxon onaxonlarimiz bilan birga ishlaymiz, ular maslahatiga tayanaman. Shunday vaziyatda ularni ham yonimga olib, shu voyaga yetmagan shaxslarimiz bilan birga bir og'iz suhbatlashib qo'ying degan jarayonimda ular o'ziga og'iz kelmaydi. Chunki ayni o'tish davridanligi uchun qiynalishadi deb o'ylayman men. Voyaga yetmagan qizimiz bor edi. O qizimizni sal tarbiyasi og'irroq, oilaviy nizolari ham bor edi. O'zaro sharoiti og'ir desak ham bo'ladi, chunki atrofdagi muhit yomon bo'lgan. O'sha qizimizni sal yo'lga solish qiyin bo'ldi. Lekin tushuntirish ishlari muntazam ravishda olib borilganligi uchun, targ'ibot ishlari olib borilganligi uchun hozirda u o'z yo'lini topa oldi. Va hozir jamiyatimizga kerakli bir shaxs sifatida yetilmoqda. U hozirda yaqindagina maktabni bitirib, mana endi hozir hech qanday ish bilan band emas, negaki u o'qishga tayyorlanyapti. Oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish niyati bor. Sarvinozxon, mana ichki ishlar sohasida bir necha yillar avval prezidentimiz tomonidan xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozim joriy etildi. Undan keyin jarayonlar qanday bo'ldi? Mana tumaningizda xotin-qizlarga zo'ravonliklar, tazyiqlar qanchalik kamaydi? Ushbu lavozim joriy etilgandan keyin bizda xotin-qizlar avvalo biz ishni shunday tartibda boshladikki, bizda xotin-qizlarimiz avvalo o'zlarini huquqlarini, huquqlari bilan birgalikda majburiyatlarini ham bilishlari uchun biz qo'limizdan kelgancha harakatni qildik. Jinoyatchilik oldini olish uchun, jinoyatchilikka qarshi kurashish maqsadida ham ayollarimiz o'rtasida bir qancha targ'ibot ishlarini olib bordik. Ushbu lavozimning joriy etilishi avvalo xotin-qizlarimiz fuqaro xotin-qizlarimiz uchun bir qancha qulayliklar yaratdi. Misol uchun, oldin ichki ishlar organlarida erkak xodimlar bo'lganligi uchun ayollarimiz o'z ichki kechinmalarini, dardlarini kimga qanday ayta olishini bilishmagan. Shuning uchun ham ko'proq jinoyatchiligimiz ayollarimiz tomonidan sodir etilganligi ham aynan shu bilan bog'liq deb hisoblayman. Mana bu joriy xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarning lavozimlarining joriy etilishi juda ham qulaylik yaratdi ayollarimiz uchun, xotin-qizlarimiz uchun. Ular o'z oilasida bo'ladimi, turmushida bo'ladimi, ish jarayonida bo'ladimi, boshqa umuman qanday sohada bo'lmasin jabrlanuvchi bo'lib qoladimi, tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanuvchi bo'ladimi, ular xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarimizga murojaat qilib, aynan bizlarga murojaat qilib, ichki kechinmalarini, dardlarini to'la-to'kis yashirilarsiz aytib o'ta oladilar. Aynan bu lavozimning joriy etilishi ham 2020 yilga nisbatan xotin-qizlar tomonidan sodir etilgan jinoyatchilikni kamayishiga olib keldi. Ushbu lavozim joriy etilganiga qadar oldingi yillarda xotin-qizlarimiz tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlar va ularning jinoyatda jabrlanuvchi bo'lib qolishi yoki bo'lmasam tazyiq va zo'ravonlikka uchrashi bu yillar mana shu lavozim joriy etilganidan so'ng keskin kamayishiga olib kela oldi deb ayta olaman. Sarvinoz, bugungi kunda katta inspektorning asosiy vazifalari nimalardan iborat? Xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarimizning asosiy vazifalari kunlik berilgan topshiriqlarni o'rganish, o'z vaqtida bajarish, asosan xotin-qizlarimiz bilan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olish, ularni aniqlangan jinoyatlarni muhokama qilish, mahallalarda targ'ibot ishlarini o'tkazdirish, jazoni ijro etish muassasalaridan qaytib kelgan ayollarimiz bilan, xotin-qizlarimiz bilan o'rganish ishlarini olib borish. Jazoni ijro etish muassasalaridan qaytib kelgan, jazoni o'tab kelgan ayollarimiz jamiyatga qo'shilib ketish qiyin bo'ladi. Chunki ularda o'zini aholidan tortish, insonlarni qaytib chiqishmaslik, yana ular jinoyatga yana qaytadan qo'l urib qo'ymaslik uchun biz ulardan muntazam ravishda tez-tez xonadonlarga tashrif buyurib xabardor bo'lib turamiz. Bayot tumaningizda bugun uyda o'tirgan ayollar, ishsiz ayollar nima bilan shug'ullanadi? Ishsiz ayollar o'zingiz ko'rdingiz, boquvchisini yo'qotgan ayollarimiz bor, haqiqatdan ham qiynalib qolgan ayollarimiz bor, farzandlarini, farzandi nogiron ayollarimiz bor,
qaramog'ida nogiron onasi bor, nogiron turmush o'rtog'i bormi? Ularni ko'rib o'tdik, yuqorida ko'rsatib o'tdim. Xonadonlarga tashrif buyurdik. Ularni ishlayman deydigan inson ko'zida nuri bo'ladi. Nima deydi? O'zi serg'ayrat, serharakat bo'ladi. O'shanday insonlar o'zlari tashabbus bilan chiqib bizga, hokimiyatga, tuman hokimligimizga yoki bo'lmasa sektor rahbarligiga kelib ishlayman, iloji bo'lsa ish topib berishingizni so'rayman deb kelgan ayollarimizga agar ish o'rni topilmaydigan bo'lsa yo ish o'rni band bo'ladigan bo'lsa ularni o'sha ish o'rni ochilguniga qadar o'zini o'zi band qilish uchun tikuv mashinalari beriladi yoki bo'lmasa issiqxonalar uchun xomashyolar berilib kerak bo'lsa fermer xo'jaliklari tomonidan issiqxonalargacha qurib ko'chatlarigacha olib borib berib tushuntirish ishlari o'tkaziladi. So'zim isboti tariqasida qo'shni ko'chada bir ayolimiz yashaydi. 3-sektor rahbarligi tomonidan ularga o'zini o'zi band qilish maqsadida tomorqasiga pomidor, bodring, xullas poliz ekinlarini yetishtirish maqsadida ularga kerakli xomashyolar yetkazilgan. Ushbu ayolimiz boquvchisini yo'qotgan, 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Sajanabsizlarmi? Sizlar bilan? Mana Semaraxon, tanishing, Buyoq Sadriddin Ali mahallasi fuqarolar yig'ini raisi o'rinbosari Mirzaxolova Malhotapam. Charchayapsizmi opa? Rahmat. Mahalla. Xush kelibsizlar. Mahalla aholisini bugun qanaqa muammolar qiynamoqda? Mahalla aholisini hozircha hech qanday muammolar qiynagan yo'q. Mana ayollar daftarini tashkil etib, biz 78 ta ayolimizni o'sha ayollar daftariga kiritdik va shu ayollar daftarining birinchi toifasida turuvchi Bekmurod va Shohidamiz kredit olish istagini bildiruvdilar. Mana o'sha 30 million kreditlarni chiqarib olib, o'zlari issiqxonalarni tashkil etdilar. Mana hozirgi kunda o'zlariga yarasha daromadlarni qilib, bolgarskiy, bodring, pomidorlar ekib qo'yganlar issiqxonalarida. Hozir 5-chi hosilingizni yig'ishtirib olyapsiz ekanda. Bodringni ekdik birinchisiga, ularni yig'ib oldik. Hozir erta pishar bolgarskilar ekdik. Ularni ham endi xudo xolasa yig'ish arafasidamiz. Sentyabr oyiga kelib zelen ekmoqchimiz. Chesnok. Daromadlar qanday bo'ldi? Yaxshi daromad. Bozorlarga chiqardik. Do'konlarga chiqaryapmiz, aholimizga beryapmiz. Sotib olishyaptimi? Yaxshi. Sotib olishyapti. Hozirgi kunda mana bankalarga ham berilyapti. Qizil bolgarskiy, oq bolgarskiy hammasidan sotilyapti. Prezidentimiz tomonidan bekorga bandligi ta'minlanmagan ayollarni yoshlar, ayollar daftar, temir daftariga kiritilishi rejasi ilgari surilmagandi. Bu jarayonlar sizning mahallangizda qay tartibda kechdi? Bizni tumanimizda, Boyot tumanimizda juda ham ish jadal olib borildi va tumanimizda 2707 nafar ayollarimiz birinchi bosqichda ushbu ayollar daftari ro'yxatiga kiritilib ularga kerak 9 ta toifa bo'yicha ro'yxatlari shakllantirilib, toifalarga olindi, ro'yxatga olindi va ayollarimizga har bitta yo'nalishi bo'yicha, har bitta toifasi bo'yicha kerakli yordamlar berib o'tildi. Xususan Sadriddin Ayni mahallasida yashovchi bir ayolimiz bor. Ular o'zini kredit olish bo'yicha murojaat qildi. Ayollar daftarida turgan holda kredit olish istagini bildirdi. Va biz sektor rahbarligi, tuman hokimligi rahbariyati tomonidan unga ijobiy yordam berilib, kerakli bank tashkilotlari bilan yordam berilib, kredit ajratildi va hozirda u o'zining issiqxonasini yo'lga qo'ya oldi va u 5-6 marta hosilini yig'ib, bozorlarga, do'konlarga tarqata oldi. Yuring, uning ham xonadonini ko'rib o'tamiz. Aylan. Nimalar qilyapsiz endi? Uni issiqxona bor deb eshitdik. Nimalar yetishtiryapsiz? Pomidor, bodring. Yordam berishyaptimi? Ha, mahalla bizga o'sha mahalla yordam beryapti ancha yildan beri.
sektör tomonidan bizga yordam berib turadi. Mana issiqxonani ham 2 yil bo'ldi. Yaxshi ancha foydalanyapmiz. Bu yilgi hisobidan ko'cha top ekmadik, sotib olmadik, o'zimizdan chiqdi. Bugungi kunda yurtimizda eng katta masalalardan biri bu xotin-qizlar orasida ishsizlikda, ayniqsa mana shunday qishloq joylarda ishsizlik kuchaygan sari jinoyatchilik, huquqbuzarlik avj oladida. Mahallangizda yoki tumaningizda mana shu ayollarni, band bo'lmagan ayollarni ish bilan ta'minlash qay darajada amalga oshirilmoqda? Bugungi kunda Boyot tumanida 1313 nafar xotin-qizlarimiz ishsizlik masalasi, muammosi qiynayotganligi aniq. Aytolsam, ularning deyarli barchasi ish bilan ta'minlandi, o'zini o'zi band qilindi, kreditlar ajratildi. Qanday ish bilan ta'minlandi? Masalan, bu juda katta sonda, hammasini qanday ish bilan ta'minlashga ulgurdingiz? Bizda Boyot tumanimizda yangi fabrikalar ochildi, tikuv sexlari ochildi. Polizeginlarini qayta ishlash bo'yicha tashkilotlar tashkillashtirildi. Fermer xo'jaliklarimiz bor. Ular o'zlari uchun kunlik ish xodimlari kerakligi uchun ular bilan hamkorlikda barchasini ishga joylashtirdik. Aytib o'tgandek, kreditlar va polizekinlari bo'yicha issiqxonalar qurib berdik. Sektorimiz rahbariyati tomonidan bir xonadonga borib, ularni issiqxona uchun kerakli bo'lgan barcha xomashyolar yetkazib berildi. Negaki, u ayolimiz kredit olmasligini o'zi aytib o'tdi, chunki agar issiqxona qurgan taqdirimda ham yoki kredit olgan taqdirimda ham men uni to'lashga imkonim bo'lmay qolsa-chi degan savol unda birinchi darajaga ko'tarilib qolgan edi. Aynan shuni bartaraf etish maqsadida sektorimiz rahbariyati tomonidan unga issiqxonasi uchun kerakli bo'lgan barcha zarur xomashyolar yetkazilib, qurilib berildi. Hozirda uni har xonadoniga tashrif buyurganimda havasim keladiki, bog'larida mevalar, poliz ekinlari, nima desangiz barchasi topadi, deyarli jannat makon yer bo'lib qolgan. Yuqorida aytib o'tdingizki, tumanimizda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan ayollarimiz o'z muammolari bilan bizga yonimizga kelishadi dedingiz. Aytingchi, ular bugun qanday muammolar qiynamoqda? Qanday muammolarni anga yechimini sizdan talab qilib keladi? Bugungi kunda ayollarimiz asosan o'sha turmush o'rtog'i bilan chiqisha olmay qolganligi, qaynonasi bilan chiqisha olmay qolganligi yoki bo'lmasam qandaydir turmush o'rtog'i tarafdan qarindoshlari bilan chiqisha olmay qolayotganligi asosiy vaj qilgan holda kelib ajrashaman yoki bo'lmasam yashamayman degan muammolar bilan birga keladi. Ana o'sha muammolarni hal qilish uchun yuqorida aytib o'tdim sizga, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi bilan hamkorlikda ushbu oilani o'rganish uchun xonadonlarga tashrif buyuramiz, muammolarni o'rganamiz va muammolarni yetarlicha ijobiy hal qilamiz. Hozir yo'limiz Boyot tumani tibbiyot birlashmasi bo'limi tomonidan o'tadi. Tibbiyot birlashmamizda davolanayotgan ayollarimizni holdan xabar olganimizda ba'zi bir ayollarimiz chiqadiki, hattoki dorisini ololmasligi, kerakli muolajalarni ololmasligiga mablag'i yetmayotganligini ko'rinib qoladi bizga. Aynan o'shanday chog'larda biz sektor rahbariyati yo bo'lmasam tuman hokimiyatiga ushbu fuqarolarimizni aytib o'tsak, ular keraklicha har doim ijobiy yordam berib o'tishgan. Fidokorlik, jonkuyarlik, sadoqat. Bir ayolda shuncha xislat mujassam. Sarvinoz Tursunboyeva ham yosh bo'lishiga qaramasdan xotin-qizlarning dardu tashvishlari bilan yashamoqda. Buni hamkasblari ham e'tirof etishadi, qadrlashadi. Axir ayolni ulug'lamoq, vatanni, hayotni ulug'lamoq demakdir. O'zi yosh bo'lishiga qaramasdan berilgan topshiriqlarni rahbariyat tomonidan, shaxsan o'zim tomonidan ham qancha topshiriq berilgan bo'lsa, hammasini o'z vaqtida sifatli qilib bajaradi. Bu qizda har bir berilgan topshiriq bo'yicha munosabati birdaniga bajaradi. O'qishlarda ham a'lo baholarga bitirib kelgan, ichki ishlar xodimi degan nomga loyiq ayol sifatida bilaman bu qizni. Murojaatlarda asosiy sababi, misol uchun, oilaviy kelishmovchiliklar, qudandalar o'rtasida, er-xotin o'rtasida, oila turmush doirasidagi kelishmovchiliklar bo'yicha keladi, lekin o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan bu o'sha vaziyatlarda shu fuqarolarga to'g'ri tushuntirib bera oladi. O'zining fikrini to'g'ri tushuntirib bera oladi. Shu fuqarolar to'g'ri yo'lga boshlay olish qobiliyati bor. O'zi bu sohaga qanday kirib kelgansiz? Keling, shu savolingizga javob berish maqsadida o'zimni oilamga taklif qilaman sizni, ota-onam bilan suhbatlashib, savolingizga kerakli va yetarlicha javob ola olasiz degan umiddaman. Marhamat. Thank you.
yaşlıgiden kızım saldat bulamayın derdi. Kızım kızlardan saldat bulmaydı. Saldatı kıyınçılığı bağır desem, yok ben kız bana saldat bulamayın deyip özünü kapıda katil duruyorlar. Ben şimdi kılardım da. Ben şimdi okuşlardı bitirip, buna maktabı bitirgenden ki fikir özgürlerdi. Ya ki bir kastı başka tanlaydı mı desem, yok o şey fikirde durup. Katli fikirde turu alıp sallatamaz. Yani iç kişilerde demek ki kırık okudu, akademiyanı bitirip geldi. Milisyenerlikte tanladı da. En yakışı kasıp deyip yurtumuzga, halkımızga fayda istek edigen kasıp tanladı. Yani şu sahada işler başladı da bana kuda kalırsa. Kongul tok bıraktı çünkü. İki tamamlama nazarat bıraktı. Demek ki kanakadı. Bekarçı olmaydı birinciden, devlet işleri bulan şugurlanadı. Xullas kolay, bu iki de tamamlamayı nazarat buladı. Kongül tuğ, hatırcan bir olabilirmiş. Şu yakında kızım çakırdı. Ben şu iç kişiler, Sırdere'ye buluyor, iç kişiler bölümüge mazliske deyip çakırdı. Ki, hayır mazlis bulsa, mazliske deyip bulsa, yıkılıp oturduk, şunca ofisirler, şunca iç kişiler içi de Türk de nümege iç kişiler işleydiken adımlarga fakir yollarlar dedi de üçte o yigit kişiye bulsa bitti yeni kızım gibi girdi. Kanaka bak bu, kanaka kanakslar geçti. Gideyim, burada bak ki familiyanın ismini de ayıp çıkan kendimki yığılışta oturup çıkıp kursan bulup gittim. Fakir yarlıkta yazılgan sözler adi sözler emez. Bu belki benim kalbimde yazılgan sözlerdi. Ben bunu fakir yarlıkta alıp güdeyim kursam oldum da. Devletke, mesela çünkü prezidentimizge bana sadık bulup işler, uz için, yani devlet için, el için işlesen, yani biz ondan hiç kaçan karşı bulmayız. Çünkü biz bunu iş anamız, o devlet adamı. Keçi ülkede keladımı, birde keladımı, çıkıp elim deyip halkın işleri yaptı, biz kursamız da nasıl keladımız. Şimdi kız böyle bir biraz ağırlık kıladı da, mesela en kançalık asmı siyasi, kançalık şunge hayatını bağışlasam, bazı çarçadım ona can ya ki, buldum, anış kastını taşladım, ben bu kastını ketemedigen vaxtlar bölge mi? Yok, ona kadar demeyen. Sonra ayıtamam, keç keseyem, çarçasayem, bana bir kelip yine mesela üyde işlerde yoldan bir adam. Hiç ben çarçadım demeyen kaldı. Öz işçi sahası bu içi, özüm işte yakışık oladı da. Şimdi özüm de dedem, bana şu kadar sahada işleyen, yani özüm hem yaşlıgında kaçıp bir kızı kardım. Demek sizden yok kan eken? Şu nasıl yaşlıgında kızı kardım, kızım hem bir şu kaçıp ki bolalı giden kızıktı. Biz nasıl korsamız bir şu kaçıp derleyen eken, özüge yok adı, kinler ya, her şey. Yakında bana işkanası da, ana uzunca kurat diye ben akşam maçı spordum, tamam maçı spordu da nasıl var ki evde, şuna da nasıne turgazı, mesela taşkına kegen, şu içki işler adamları tabrikleşti, fakir yarlar birleşti, bundan taşka iftaskar yana uzun başlarga niye güller bir varıptı, her bu kursan bulduk da, ben hiç kaçan afslanmayım ben, çünkü kızım şimdi kastanla gelince biz ciddiyem kursamız. Şimdi o işlerine fakat şu bazen kullardan bulunup gitti, mali vakti de okulasın değil mi? Lekin bari buradan okulamasına vakti durup, ona hocam ne işiz bu senin karışamam yiyin deydi. Lekin koldan iki geçe miyin hizmet kıladı. Şunu sizden rahmet mali. Lekin hazır, yavaş paydı da, o da çarçarçta bilmiyordu da. Bari ben de erkek kişi bulgandan ki, o panını kızgan hemen. Bazıda keç kaladı, bazıda işten iş kopayıp gitgenden ki, kechroq keladi ishdan. O'zim ham ba'zida telefon qilib, "Opa, kelyapsizmi?" desam, "Ha, uka, kelyapman." desa, sal ko'nglim ana tinchlanib, o'zim ham ba'zida borib olib kelaman qiziqish. Opamni orqasidan bo'ldi-da. Men ham opam o'qishga kirgandan keyin bu sohaga menda ham ancha qiziqish boshlandi. Opamni ko'rgani borganimizda formalari juda ham o'ziga yarashib turgandan keyin menda ham shu ana kasbga bo'lgan qiziqish juda ham oshdi. Opamning orqasidan men ham ancha harakat qildim. Ba'zida o'qishdan kelganimda ovqat tayyor bo'lmagan. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Ayam ishda bo'lganlar ayamlar. Keyin ba'zida shunaqa fikrlar ham bo'lgan. Bekor shu kasbni tanlagan ekanlar degan
fikrlar ham o'tgan. Ba'zida esa faxrlanib ketganman. Opcham, opam xalqni xalqqa xizmat qilyapti, yurtimizga xizmat qilyapti deb ba'zida g'ururlanib ham ketganman. Ayol e'zoz uchun yaralgan zotdir. Ayolga ehtirom yarashar asli. Bir og'iz shirin so'z unga najotdir. Ayol bor, baxtiyor odamzod asli. Senga qanday ta'rif berish kerak ayt. O'ylasam o'yimga sig'maydi xayol. Jannatdan keldingmi? Jannatlarga qayt. Eng buyuk, eng suyuk, muqaddas ayol.